To'xtab qolmasangiz bo'lgani. Qanchalik sekin ketayotganingizning ahamiyati yo'q. Konfutsiy. O'zini anglagan inson eng kuchli insondir. Dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsang, avval o'zingdan boshla. Sokrat. Seni o'ldirolmagan narsa seni kuchliroq qiladi. Fridrix Nitshe. 1000 chaqirimli yo'l birinchi qadamdan boshlanadi. Eng qorong'u tun ham tong bilan tugaydi. Lao Tzu. Qishning qoq markazida o'zimda yengilmas yoz borligini angladim. Albert Kemyu.